Space to'p chap qanotdan oldinga borish mumkin. Zarba bo'ladimi hozir chap qanotdan? Bobur Mirzayev to'p bilan muomala qilgan edi, hozir xavfni bartaraf etdi. Anasxondan zarba uzoqdan, xavfli. O'ta o'tkazmaslik kerak zarba. Ulug'bek Parpiyev Space foydasiga gol urmoqda. 1-0. Himoyada ham faol bo'lmoqda Sheraliyev. Mamatqulov to'p bilan pas o'ynashmoqda hozir himoyadan markazga tomon. 14-hudud chiqib boradi. Zarba bo'ladimi hozir? Himoyachi ajoyib qarshilik ko'rsatdi hozir. Isoqov hozir to'pni kiritib berish mumkin. Parpiyev darhol boshlab yubordi. Abdulazizov! Abdulazizov qanday gol! Qanday zalvorli pas hozir Parpiyevda. Qolib ketishi mumkin edi. Sheraliyevdan ajoyib aldash ko'rdik hozir. Sheraliyev o'zi oldinga bordi. Pas va qanday gol! 9-daqiqada hisob 2-1, hisob qisqardi hozir bizda va Space qarshi javob beradimi bu hujumga? Hujumida ham ko'p faollik ko'rsatmoqda. Markazda Mamatqulov ochilgan edi. Pas o'tdi Nurullohga. Sheraliyev to'p bilan hozir qanotda, o'ng qanotda pas bo'ldi Sheraliyevga. Markazda zarba ko'ramizmi? Xavfli borgan sari keskin zarbalar bo'lmoqda. Hozir Space himoyachilari ehtiyot bo'lishlari kerak bu vaziyatlarni hal qiluvchi kalit paslar hisoblanadi. Sheraliyev hozir rikoshetli zarba bergan edi. Zarba ajratib qoldi goldan Space jamoasini. Darvozabonning pasi o'tmadi. Abdulaziz markazni o'ziniki qilgan. Bo'sh hududlar bor Abdulazizov. Aynan uzoq masofadan zarbalar ko'rmoqdamiz. Chap qanotdan kirib borishi mumkin. Englifa yana Ismoil Sheraliyev o'ng qanotda to'p bilan zarba bo'ladimi? To'g'ridan-to'g'ri zarba. Hozir qanotda. Parpiyev to'p bilan markazdan o'radimi yoki zarba beradimi? Parpiyev driblingni ishlashga qaror qildi. Hozir pas bermoqda Anasxonga. Anasxon javob beradi. Yaxshi o'tkazib yubordi hozir vaqtda o'yinchi. Ismoil Sheraliyev qanotda xavfli. Yana seyf yoziladi Isoqovga. Buni chunki Sheraliyev ochiq. Qanday pas! Qanday gol! Qanday gol ko'rdik hozir. Kutilmaganda biz hujum yakunlandi deb o'ylagandik. Hujum tugamaydi. Gol bo'ladi. To'p maydonda qoldi, ammo xato pas ko'rmoqdamiz. Abdulazizov qanday paydo bo'ldi hozir? Pressinglari albatta bugun Abdulazizovda ish bermoqda. Uzoqdan zarba, Isoqovdan yana seyf. Yaxshi! Qanday hozirgi vaziyatda? Isoqovning super seyfini ko'rgan edik, ammo himoyachi bu vaziyatda to'g'anoq bo'lib qoldi to'p yo'liga. Qanday darhol yetkazib berishdi. Yana Jahonalining o'ziga to'p qaytmoqda. Jahonali qanday qaror qabul qiladi deganimizda biroz shoshib qoldi. Jahonalidan zarba, Isoqovdan yana seyf. O'yinchilarga Anasxon Abdulazizov hozir qanotlarni juda ko'p o'zgartirmoqda. Ichkariga yana pas. Xabiyev yeta olmadi vaziyatda. Agar yetganida birga bir qolgan bo'lar edi darvozabon bilan. Qanday fit qilmoqda hozir Elastiko fintini amalga oshirdi. Ammo Elastikoni kastiga hozir Abdulazizov gol urishi mumkin edi Space'da. Vaqtda Sheraliyev bir o'yinchini aldadi hozir dribling. Yana ikkinchi o'yinchi qildi, uchinchi o'yinchi ham aldadi hozir Sheraliyev. Pas! Isoqov Habibni o'ng qanot markazida, Parpiyev markazda ko'rinish oldi. Chap qanotga o'tish mumkin. Anasxon hozir chap qanotda, bo'sh hudud bor uning to'g'risida. Mirzayevga yetkazdi. Mirzayev o'tishi mumkin o'yinchidan. Zarba! Liq bilan o'ynadi. Xotirjamlik albatta himoya markazida talab etiladi jamoadan. Bobur Mirzayev ajoyib fit qilgan edi, lekin bu zarbaga aylanib ketdi. Sheraliyevning zarbasiga pas bo'lib qoldi kutilmaganda bu va Isoqov o'zini xotirjam tutmoqda bunday zarbalarda. O'z faolligini ko'rsatdi. Bir o'yinchini aldi, ikkinchi o'yinchini ham aldi. Isoqov to'pga chiqib kelmoqda. Xabiyev qanday uzoqlashtirdi hozir? Anasxondan ajoyib o'g'irlash. Abdulazizov o'zi to'p bilan zarba! Mumkin. Ikki o'yinchi qurshovida qoldi hozir Abdulazizov. To'pni aynan muvozanatda va to'p uchun kurashda yo'qotib qo'ydi. Ismoil markazda, ikki o'yinchi orasida pas berish mumkin. Ismoil Sheraliyevning pasidan so'ng Otabek Safarmatov Start ligani birinchi tur ikkinchi o'yini yakunlandi. Englify va Space jamoalari o'rtasidagi o'yinni kuzatdik. Englify jamoasi g'alaba qozondi va o'yinning eng yaxshi o'yinchisi hozir yonimda Ismoil Sheraliyev. Avvalambor sizni tabriklayman, Player of the Match bo'lganingiz bilan. O'yin haqida hissiyotlaringiz bilan bo'lsangiz. O'yin zo'r bo'ldi, maza qildik. Bolalarga ham rahmat. Space Academy komandasiga ham rahmat, zo'r o'yin bo'ldi. Boshida ko'rdinglar, yutqizayotdi 2-0 ga. Undan keyin bolalar iroda ko'rsatdi. Bitta o'zim emas, komanda harakat qilganicha yutdik. Qanotlarda almashib o'ynashinglar reja qilinganmi-yo o'yin paytida? Yo'q, hammasi bo'lib ketdi o'zida. O'yin paytida kelib chiqdi. Xo'p. Keyingi turda upgrade o'yinchidan ham so'raganimizda tayyorlanishayotganini aytishdi. Ko'ramiz qanaqa o'yin ko'rsatishligiga qarab. Upgrade jamoasi bilan o'yinga qanaqa yondoshadi jamoa keyingi turda? Okey, emotsional kelamiz. Biz futbol o'ynashga maza qilgan kelamiz. Maqsad maza qilish, komandaviy дружныйlik oshirish, boshqa jamoalar bilan. Umumiy hamjihatlikni oshirish. Shunaqa. Endi biz bolalar bilan
Maqsadimiz yutish, yutqizish emas. Oxirigacha o'ynaymiz, yutamiz. Xudo xohlasa tayyorgarliklar zo'r, nastroylar. Nasib yutamiz bundan keyingi o'yinlarni ham. Albatta, sizlarga omad tilaymiz. Rahmat. Rahmat kattakon. Birinchi tur ikkinchi o'yindan keyin Englify Space o'yinini eng yaxshi o'yinchilardan biri bo'lgan Space o'yinchisi Bobur Mirzayevdan intervyu olamiz. Bobur aka, bugungi o'yin haqida hissiyotlaringiz? Hissiyotlar to'g'risini aytsam ko'p action bo'ldi. O'yin realni qiziq bo'ldi. Kichkina seriozli bo'lmagan o'yinga o'xshab katta shot bo'lmadi. Boshqa o'yinga taniqli emas bu. В целом, shunaqa kichkina poldan oladigan bo'lsak, kichkina o'yinlar. Shot ham kichkina bo'ldi. 5-2 bo'ldi, chiqsa. 5-2. Ko'p action bo'ldi. Bizning tarafdan ham, raqib tarafdan ham ancha atakalar bo'ldi. Ozgina hissiyotlar ham bo'ldi. Atak o'yin qiziq bo'ldi, organizatorligi, o'yinchilarga, hamma ishtirokchilarga rahmat. Jamoaga ham tashakkur bildiramiz. Ajoyib o'yin ko'rsatdinglar. Meni bitta savolim o'zingizga personal. Hujumchi zonasida o'ynashingiz reja qilinganmidi yo jamoa bilan zaxira payti kelishdinglarmi? Yo'q, boshqa o'yinlarda o'z vastimdan hujumda o'ynayman. Bu o'yinda krayda o'ynaydigan bo'ldik, zashtiga ham. Bokovой o'yinchi bo'ldim, zashtiga ham, napadaeniga ham javob beradi. Ya'ni ikkita zonada ham o'tib o'yna oldik. Yo'q, qiyin bo'lar ekan. Ikkita zonaga ham javob berish, ozgina charchab qoldik. Hop, oxirgi savolim, Mayschool jamoasi bilan keyingi o'yinda turda o'yinlar bor. Qanaqa holatda yetib borasizlar bu o'yinga Space jamoasi? Xudo xolasa, orada bir hafta bo'lsa, vasстановлениеga vaqt bor, xudo xolasa. Bu birinchi o'yin bo'lgani uchun ancha xatolar ham bo'ldi. Bir-birimizni o'yinimizni tushunib olishga o'zi ko'p o'ynamasdan turamiz, bir oyda bir marta, ikki marta. Shunga bir-birimizni tushunishimiz ham ozgina qiyin bo'ldi. Xudo xolasa, ikkinchi o'yinlarda yaxshi o'yin ko'rsatamiz degan umiddaman. Ya'ni jamoaviy tushunish rivojlanib boradi demoqchisiz. Обязательно. Bobur aka, rahmat intervyu uchun. Jamoaga.